Bazan balan tam bardır, vefada çin yar bardır. Işıkta kumar bardır, şunlar tigitler uyunasın. Şunlar tigitler uyunasın, kalan tigitler uyunasın. Şunlar tigitler uyunasın, kalan tigitler uyunasın. Mishrabdan qolgan navolar, qolganda shox-shox sadolar. Mishrabdan qolgan navolar, qolganda shox-shox sadolar. Kuyga bo'lib adolar, shunlar yigitlar o'ynasin, yomon yigitlar o'ynasin. Kuyga bo'lib adolar, shunlar yigitlar o'ynasin, yomon yigitlar o'ynasin.
geçmedim. Hey, vaha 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 hey. Ішіңіз құсылып қалды әлі. Баршаларыңа омат, халол. Ол ішіңлер дейдік ө. Баршаларыңа омат, рахмат сіларге. Әзіз достар, құрматты мехмонлар, санаткорлар, кечкече сілерді қызметлерімге бұлыш керек еді әлбәттен. Салығына техник сәбәблерге көре кечіктік. Бұларды Тошкенде саат 5-ке тойлары бар екен. Bitta omen qilinglar, oq yo'l sularga sog' salomat borib o'sha to'yga o'tkazib kelsin. Hammalarning xonadoni shunday to'ylar tantanalar bo'lsin. Muhammad Qulovlar xonadoni qolaversa o'tkir bo'lib xizmatini ayamasdan qilsin. Shu to'y shunday tartibli ajoyib o'tsin. Salomat bo'linglar. Rahmat. Ali mikrofonlar lozim mi? Ha mikrofon. Hali mikrofon. Ana şu 200 bin hayda. Hayda. Buldu halol. Uludu. Absalomni ko'skildi 200 bin şimdi. Kahraman Bolvon geldi. Abdurrahman boyunu otu bilen geldi. Mikrofonni ovozini ko'taring. Palvonlarga qiroq aytasizlar. Surxon guruhiga barcha tomoshabinlar nomidan, butun Urgut xalqi nomidan katta minnatdorchilik bildirib, bu kishilarning ishlariga rivojlar tilaymiz. Elimizni, xalqimizni mana shunday to'ylarda xizmat qilishlik nasib etgan bo'lsin. O'tkir akam bilan salom aliklari, bordi kelinlari abadiy bo'lsin. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Hurmatli uzoq va yaqindan tashrif buyurgan aziz mehmonlar, hurmatli insonlar, hurmatli palvonlarimiz, hurmatli ko'pkari shaydolari hammalaring bugun Kamangaron mahallasiga, O'lmas bobom xonadoniga hammangiz xush kelibsizlar, qadamlarga asonat. 2-3 kundan buyon O'lmas bobom yaxshi niyat bilan, farzandlari bilan o'tkir akamiz Jo'rabek Stiyangacha el xalqqa to'y berib, elni duosini olib elga yaxshi to'y tomosha berdi. Ilohim to'ylari qutlu bo'lsin. To'y bo'layotgan yigitlarimiz, payg'ambarga ummat bo'ladigan jiyanlarimiz ajoyib inson bo'lib, el xalqimizga xizmat qilsin, elni koriga yarasin. Bobolariga o'xshagan, otalariga o'xshagan elga tanilgan, elni xizmatdagi, elni olqishdagi xudo bergan umrini yashab, rizqli, nasibali, faizli, barakali yigitlar bo'lishligini Xudodan tilab qolamiz. Hammalaring bugungi dargohga yana bir bor O'lmas bobom oilasiga xush kelibsizlar. Ilohim to'ylar to'ylarga ulashib, bayramlar bayramlarga ulashsin. Kirib kelayotgan barcha bayramlar bilan hammalaringni chin yurakdan tabriklaymiz. Kirib keladigan Navruz ayyom hammamizga sog'lik, salomatlik, oilaviy tinchlik, ro'zg'orlarimizga baraka. Dehqonchiliklarga baraka olib kelsin. To'ylarimiz to'ylarga ulashib, mana shunday yaxshi kunlarda siz bilan biz diydor ko'rishlik nasib etgan bo'lsin. Hurmatli og'aylar, hurmatli polvonlar, tumanimizda bugun birinchi emas, 80 dan ziyodroq to'ylar o'tayapti. Hammalaring to'ylarini guvohi bo'lib turibsizlar. Mana shu to'ylarni hammasi bir-biridan chiroyli o'tdi. Hamma qo'lidan kelgan el xalqi dasturxon yozib to'y tomosha berdi. Ilohim to'ylari qutlu bo'lsin. Xonadonlarida mana shunday yaxshi kunlar, xursandchilik kunlar, nikoh to'ylari, sunnat to'ylari nasib etgan bo'lsin. Kelgusi yillarda ham mana shunday to'ylar ko'paysin. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin, xalqimiz boy bo'lsin-da Xudodan kimki niyatda bo'lsa hammalarining niyatiga yetsin. Endi hurmatli palvonlar, bitta narsani kelishib olishimiz kerak. Bugun o'tkir akam Jo'rabekjon bilan niyat qilgan. To'y chiroyli bo'lish kerak. Bironta ham ortiqcha gap so'zga hojat yo'q. Bu odamlar hammasini menga tushuntirdi. Rais bobomiz yonimizda, Muzrobjon,
Qolaversa davranni kuzatib boradigan Abbos Damasçi akamiz. Shavkat akam bel bog'lagan shu bugun to'y martlarcha bo'ladi. Hech qanday ortiqcha gap-so'zga, trosga, ipga, aylantirishga, yerdan tushib ulug' olib berishga hech kimning haqqi yo'q. Mardlar deyo chopasilar san'atkorlarimiz aytgandek. Ota bobomiz qanday chopgan bo'lsa ana shunday chopasilar. Bugungi to'yni yaxshi o'tsin desa hech qanaqangi ortiqcha gap-so'z kerak emas. Bizning oldimizga faqat polvon kelsin. Uning orqasidagi odamlar kelish shart emas o'g'illar. Shuning uchun hammalaring mahkam eshitib olinglar. Bir-birimizga ortiqcha gap-so'z kerak emas. To'yga hurmat bilan chaqirgan, shu bugungi to'yimiz yaxshi o'tsin degan niyat bilan Shavkat akamiz aytayapti. Bugun to'yni to'liq o'zim kuzataman. Abbos aka yordam qilib turadi deyapti. Shuning uchun martlarcha qo'lga chopasizlar. Solimlar ko'p. O'lmas bo'lib niyat qilgan kechgacha nasib bo'lsa sizlarga solim berib, to'yni chiroyli qilib o'tkazamiz degan niyat bilan mana shu yerdagi aziz insonlar, hoji bolalarimiz ishon bo'libdi duo berasizlar. Iloho amin. Shu bugungi to'yimiz sog'-salomat o'tsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. O'lmas bo'lib xorovoniga bundan keyinda yaxshi kunlarga, to'ylarga kelishlik nasib etgan bo'lsin. Farzandlari ulg'ayib voyaga yetib, el xalqimizga xizmat qiladigan, elni koriga yaraydigan ajoyib farzandlar bo'lsin. To'ylar to'ylarga ulasin, hammamizni xonadonimizga to'y bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Bitta Allohni so'yasizlar. Birinchi uloq Jurabekjonning sinfdoshlari nomidan bir toy 100 ming so'm. Haydang traktorni. Haydang polvonlar, hammalaring sog'-salomat vatanga, bo'lajaqqa oldiga borasizlar. Davlatjon, hammasini yerga taylaysiz uloqlarni. Boradigan uloq Jurabekning sinfdoshlari nomidan bir toy 100 ming. Haydanglar.
Hayda. Hamsalom hayda. Qo'y o'zi keladi hayda. Qo'lingni ko'tar. Haloling bo'lsin. Baraka top. Kamangarondan Abdusalom polvon keldi, Hasan polvonning o'g'li. Bir toy 200 ming so'mga yakkalab halollab keldi. Qashqadaryolik Mo'min Kamazni oti bilan. Mo'min Kamazga ham rahmat. Qashqadaryolik Mo'min aka oti bilan Kamangarondan Abdusalom polvon keldi. Bir toy 200 ming so'mga. Davlat aka bir gilam 100 mingdan 3 to'loq to'lab keling. Haydanglar polvonlar, ulonlar ketdi. Otlarni yig'ib tomoshabinlar oldilariga. Asta, asta. Gilam 100 mingdan boradigan ulonlar. Otlarni yig'ib taylaysizlar. Ha, bo'yshur. Tashlab tasini ana shu yerga tayla. Shavkat aka, nazoratni qattiqroq olasiz. Abbos aka, sizlarga to'y egalari ishongan. Bugungi to'yimiz chiroyli o'tsin. Ha, baraka topinglar, g'ayrat qilib chopasan, o'ynab kulib chop, bir-biringa hurmat bilan chopasan. Ortiqcha gap, so'z kerak emas. Bobohimizdan bugun ko'pkari bob bo'ldi. O'lmas bobom Xudodan so'ragan. Elga tomosha beraman, to'y beraman degan niyatlarda edi. Ilohim niyatlari ushalsin. Bugungi to'yimiz chiroyligina davom etsin. Sog' salomat vatanga boringlar.